Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz aka ukalar. Xudo xohlasa, sizlar bilan kecha aynan shu yerdan videoni oldik. Davomini ettiramiz. Ikkinchi qismi bu. Сразу YouTube'ga joylaganmiz. Andijon izboskanlik bir opamiz videoni ko'rgan. Biz so'zlarimiz, mahsulotimiz ma'qul kelgan, bizga aloqaga chiqdi. 10 minutda, Xudo xohlasa, договор imiz bo'ldi va mana bu 2040 degan modelimizni tayyorlab, Xudo xohlasa, Andijon Izboskonga jo'natyapmiz. Opamizga yaxshi xizmat qilsin, uzoq yillar oila a'zolariga xizmat qilib, minnatdor bo'lib, bizdan rozi bo'lib, bizning opadan rozi bo'lib, maza qilib minishsin. Xudo xohlasa, qop-qora rangini tanladi. Miya motorlari minglik, 6 ta, 5 ta 32 akkumulyatorlar jihozlangan. Kaskalari bor, oldilar bo'yicha joylab qo'ydik, magnitofonlar установка qildik, наклейка lar yopishtirdik, rezinka, pezinka, nimaki qo'shimcha narsalari bo'lsa, ortiqchasi bilan qo'ydik. Mana poliklari orqada turibdi, kaskalarni ham solib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, mana shunday mahsulotlar sifatli, yaxshi yuradigani, yili yangisi kerak bo'lsa, bizga Gallan do'konimizga murojaat qilinglar. Do'konimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Dang'ara tumanida joylashgan. Dang'ara tumanining Kolxoz qishlog'ida, Kolxoz qishlog'ini beradiganlar aytib bosib ko'rasizlar. Albatta, bazamiz ham aynan shu yerda. Birinchi qo'l оптом narxlarda opamiz xarid qildi. Uncha muncha joyda bunaqa sifatli narsa va so'zni ustidan chiqadiganlar kam bo'ladi. Mana aytganimizdek, o'sha narx, $600 narxi o'zgarishsiz ketdi va ozgina sunnatiga tushib ham berdik. Поворот mavorotlari ishlayapti, свет pet hamma yo'g'ini tekshirib, chiroyli qilib jo'natyapmiz. Xudo xohlasa, bugun soat kechki 6 largacha, 6:30, 7 largacha opa qabul qilib oladi. Opaga nasib qilsin, yaxshi kunlarga minsin. Lavolar chaqirib qo'yganmiz, tayyor mana. Yuklaymiz, opaga berib yuboramiz. Mana синий, мокрый ranglarda bo'ladi. Undan tashqari uch xil ranglar, kecha полный YouTube'ga обзор ni joylaganmiz. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa, albatta do'konimizga tashrif buyurasizlar. Pastda nomerlar yozib qoldiramiz. Tushunmagan narsalarga shu telefon qilib bemalol savol javob qilishingiz mumkin. Hammalarni kutib qolamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Laykni bosinglar. Albatta, подписка bo'lishni unutmanglar. Подписка bo'lsalaring, mana bunday yangi-yangi mahsulotlar albatta siz uchun ham, aynan siz uchun ham kerak bo'lib qoladi. Bemalol telefon qilib, оптом narxlarda arzon, sifatli narsani xarid qilishingiz mumkin. Hammalarni kutib qolamiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, aziz yurtdoshlar, aka-ukalar.